Turnikda to'g'ri tortinish texnikasi. Turnik tortinsangiz bo'yingiz o'sadi deyishadi. Bu quruq safsata bo'lmagan gap. Agar shunday bo'lganda turnikda fint ko'rsatadiganlar bo'yi 10 metr bo'lib ketardi. Turnik tortinsangiz asosan sizning bel mushaklaringiz chiqadi. Masalan, qanot mushaklari, rom simon mushaklari va hokazo. Turnikda tortinayotganda ko'pchilik jog'ini pastigacha yoki bo'ynigacha tortinadi va yelkasini oldiga tashlaydi. Bu noto'g'ri. To'g'ri texnikasi quyidagicha. Iloji boricha ko'kragacha tortinasiz. Yelkangizni va kurak suyagingizni orqaga tashlaysiz. Mana shunda sizni bel mushaklaringiz tezishadi. Bu to'g'ri texnikasi. Stangani o'tgan holda ko'tarish texnikasi. Ko'pchilik bu mashqni qilayotganda yelkasini ham tepaga ko'taradi. Bu holatda ko'krak mushaklari kam va sekin ishlaydi. To'g'ri texnikasi quyidagicha. Bel ko'tarilgan bo'ladi, yelka esa o'z holatda turadi. Ko'tarilmaydi. Shunda ko'krak tezroq ishlaydi. Ajmaniyani to'g'ri texnikasi. Ajmaniya qilayotganda qo'llar taniga nisbatan to'g'ri bo'lmasligi kerak. Chunki bu holat yelka bo'g'imini shikastlashi mumkin. To'g'ri texnikasi quyidagicha qo'llarni taniga nisbatan 45 gradus ostida bo'lishi kerak. Ko'tarilayotganingizda qo'lingiz taningizga nisbatan perpendikulyar to'g'ri turishi kerak. Yangisi trenajyorda pastki blok bilan tortish. Bu mashqni texnikasiga kelsak, ko'pchilik og'irlikni qo'l yordamida tortadi. Bu noto'g'ri, bel mushaklari kam ishlaydi va yelka bo'g'imlari zaiflashtiradi. Aslida kurak suyagi yordamida tortish kerak. Shunda ko'krak oldinga bo'ladi va bel mushaklari qisqarib yaxshigina ishlaydi. Videoni cho'zishni yomon ko'raman do'stlar. Qisqa va tushunarli kontent qilishni yaxshi ko'raman. Keyingi videolarda ham mashqlarni to'g'ri texnikada bajarishlarini ko'rsatib beraman. Do'stlar, videoga like qo'ying, kanalga a'zo bo'ling va kommentariyalarga qaysi mashqni noto'g'ri bajarganingizni yozib qoldiring.